ايوه السلام عليكم. Very good. Suçayni bo'lib qoldi. Qapa olmang. Doim aytamanki, bitta narxi to'xtab qoladigan narsa emasdi. Kelin chaqirsa, libo'y tomonlama. Kelin tomon bo'lamizda. Biz ham kelinning zakasini olishni xohlaymizda. Kelinga borki imkoniyatlariga qarab turib, har xil narxlarni chiqarib beraveramiz. Lekin o'shundan libo'y navis qilamiz, tom qilamiz, javobgarligini olamiz bo'ynimizga. Hammasiga. Sifatiga 100% javob beramiz, aka. Qor, yomg'ir, shamol, libo'y. Ha, bemalol. Aka aytibman, mobodo aka shamol, pomolda ketib qoladigan bo'lsa, qorni bosib qoladigan bo'lsa, boshqatdan qilib beramiz, deyapman, aka. Gap yo'q. O, to'shni urib qo'ydim. Hurmatli do'stlar, qanaqa biznes qilsam ekan deb yurganlarga bosh og'rig'i yo'q. Shu qurib qo'ysang, o'zi pul topaveradigan bizneslardan biri bu mini stadion biznesi. Buni qurgan odamlar qancha topadi degan savolga yozda akalar hamma ish qiladi, mehnat qiladi, kechqurun charchaydi. Hozirgi kunda 5-6 ta o'yin bo'lyapti. Lekin soatini agar 100 mingdan hisoblaydigan bo'lsangiz, 5-600 ming bor kuniga. Xo'p, qishda o'yin ko'proq bo'ladi. Xullas, qo'yiq suyuq hisoblaganimizda oyiga 1.5 ming dollar topsa bo'lar ekan. Tochka yaxshi joyda bo'lsa, o'sha atrofdagilar, o'sha sport sevadigan odamlar bo'lsa, bemalol 1.5 mingdan oshiq topsalar ham bo'laverar ekan. Xullas, buni qurib qurdirishga qiziqib yurganlarga bugun Yoqubjon akan oldiga kelganmiz. Assalomu alaykum. Anaqrog'i Yoqubjon aka bilan birga Samarqandga keldik. Tizimiz aka. Salom. Yaxshi oldilar. Moshina quribsiz aka. Zo'r chiqibdi. Qachongi bu? Bu o'tgan yili qurilgan. Bitta qishni ko'ribdi. Albatta. Hali konteyner materialdan qurilgan akalar bu. Konteynerdaligi negativchilar bo'ladi, yomon bo'lib qoladi, shamolda uchib ketadi. O'zi umuman u konteynerga ishi ham tushmaydi-da ularni. Yo'q, aka. Ular umuman ishi ham tushmaydi. Negativ odam aka. Birovni o'ldirishdan qo'rqadigan odamlar kommentariyaga ham yozmaydi kerak bo'lsa. Bir ham ishi ham yo'q, aka. Like ham bosmaydilar. Shunda ko'radi, videoda raqam ko'rasiz, telefonimizga kasbimizga stadion qurdiradi, tamam? To'g'ri. Shunaqa. Xo'p. O'tgan yili qurganlar, bu akamiz bu yerda nechiga nechidik? 44 ga 22. Qancha? Balandligi 11 metr bo'lgan mana o'rta. Hozir kunda sendan gaplashaveramiz. Ha. Sabab materiallar oshgan, o'tganiga qaraganda materiallar narxi oshgan. Hozir kunda shu holatda 180 millionga noldan ko'tarib beramiz. Noldan deganda biz temirini hisobga olamiz. Ha, temirini. Keyin qoladigan ishi tomini yopish, chim qo'yish. Bo'ldi. Bo'ldi. O'yin boshlanaveradi, akalar. Endi chimni narxini to'g'risi bilmayman, ustasidan so'raganlar yaxshi. Hozir men balam pul deb bu ana qovaralmayman, xafa bo'lmanglar. Juda qimmat bo'lmasligi kerak. Men bir reklama qilganimda 50 ming dollar dedi-da. Ha. Bundan kichkinarog'ida. Lekin meni hisoblashimcha 50 mingga bormas ekan. Bir 35 minglar bilan ham bitirib yorsa bo'ladi shekilli. Endi mana hozir hisoblab 180 millionga bitsa tepadagi tuniga bunigalari bilan bor 250 million bo'lishi mumkin. Ha. Endi bu chimini oladigan bo'lsa, xullas bu yerda parvo atab inaqa issiqxona qil, remont qil degan narsa yo'q. Sirasi bitiradi, soqqani olishni boshlaydi. Videoni boshlaymiz. Hamma ma'lumotni zo'r qilib aytamiz. Tomda libo'yini qilib yashadi. Ferma, molxona, angar, sklad, ombor, qiziq yo'q. Issiqxona, bo'g'amiz bilan hammasi haqida video qilib turdik. Bu navbatdagisi. Chim qolib ketgan ekan, buni ham qilib qo'yyapmiz. Boshladik. Xullas, bugun do'stlar Samarqandga kelganmiz. Mana shunaqa chim stadion, mini stadion biznesiga qiziqib yurgan akalarga bugun Yoqubjon aka Labbay aka. Bitta maslahat beribyuboring aka. Qanchaga tushadi? Assalomu alaykum. Qanchaga bitadi? Obunachilar. Bu stadion endi 22 bo'lgan, uzunligi 44 metr. Bu o'tgan yili kuz oyida bitirilgan stadion. Samarqandda. Bu stadionimizni balandligi 11 metr. Tepaligi 11. Tepa 11 metr. Mana firmalar orasi 230 dan qo'yilgan. Zo'r. Hozir kunda bitadigan narxi 180 millionga bitadi aka. 50 ming dollar degani nima edi unda? 50 ming dollar deganini 50 ming dollarga bormasak, mana chimlarni hisob kitob qilgan, bularni masalan hammani chim chiqsa ham aka, egasi o'zi aka. Bu bizga kirmaydi. Biz mana temir navesni stadionda arenani qilib beramiz. Tunikasini xohlasa, olib bersa, qoqib berasizlar, dagor bo'yicha. Albatta, albatta. Xohlasa, kreskalab ham beraverasizlar. Kreskalab ham beraveramiz. Zo'r. Ana kattagina moshina bo'lib tushgan ekan, chimlari ham zo'r. Samarqandliklar bo'lsa, shekib o'ynab tursa ham kerak. Menimcha tanishadi, ammo bayroqlarni ko'rsatib qo'ying. Mana shundan tanishadi.
o'rtada o'zimizda O'zbekistonning bayrog'i, o'rtada O'zbekistonning bayrog'i. Xullas, agar biz ham bir kun jahon chempionatiga chiqamiz deb yaxshi niyat qilib bitta like bosamizda videoni endi toza joyga keldik. Bu akamiz nafaqat stadion, tom zoti borki, shu pana qilish kerak bo'lgan joy borki, yopib berishadi. Uch burchak, to'r burchak, uzunchoq, konvert, stadion, molxona, to'yxona, issiqxona, uydi tomi. Uydi tomi, boringki manaqa zot fabrikalarda arenalarini libboy stilda yopib beramiz aka. Zo'r. Ishimizga javob. Bu akamiz bilan 2-3 oydan beri birga ishlayapmiz. Zo'r, hali bir oydan beri jalba ham bo'lgan yo'q. Hozirda o'zi mana bir 15ta brigada ish qilyapti deyishyapti. Ya'ni sizlar telefon qilasizlar. Mana shunaqa joyga mana shunaqa narsa qurmoqchiman. Akamiz borishadi, o'lchashadi, ideya berishadi, bunday qilsak arzonroq tushadi, bunday qilsak baquvvatroq tushadi. 150 ming so'mdan boshlanadi narxlar. 350 minggacha. Bu kvadratga qanchadan to'g'ri keladi, Yoqjon aka? Buni endi kvadratga chaqadiganmi? Kvadratga chaqmaganmiz, mana bitishini olganmiz. 22 ga 44. Balaligi 11 metr. Hozirgi kunda bitadigan narxi 180 million. Bundan ham arzonroq qilsa bo'ladi. Materialini, razmerlarini kichikroq qilish kerak-da. Ha. Endi men masalan mana shuni ko'rsangiz, masalan materialni haligi 6li, 7li, 8li, 9li deb gapirishadi-ku. Aha. Bular mana shuni 9li, 8li deb o'ylagan aka. Ha. Endi buni 7 likdan ham hisob bo'ladi. Arzonroq 160 million, 170 millionga ham chiqarsa bo'ladi. Endi orada 10 million razisani hech bo'lmasa hal qilmaydi, deysizmi? Shuning uchun biz ham vaqtroq maslahat beramiz. Tushunarli. Nech ming metr ketgan dedingiz bo'ya? Bunga 9 ming metrdan oshiroq ketgan ekan. Ha. Xullas, bu hammasini o'zingiz chizasizmi mashinalarni? Ha, keyin. Bo'ldi. Voykamiz bilan bir-biridan chiroyli, yaxshi, baquvvat tomlarni ko'rsatib berib kelyapmiz akalar. Mash bitta mini stadion qolib ketdi. Qolgan hammasini ko'rsatdik-ku, hamma turdagisini. Issiqxonani ham ko'rsatdik, stadionni ham ko'rsatdik. Endi hali bilsangiz, har birta viloyatda ko'rsatib ketyapmiz mana. Qirg'izistonga o'tdik, mana Qirg'izistonning muxlislar yana ham uyg'ondi-da. Jonlandi. Ha, jonlandi. Qirg'izistonda har bir joyda o'ziga yarasha anaqasi bor-da. Shunday. Mana hozir Jizzaxda qilamiz, Toshkentni ko'rsatamiz mana. Qilinayotgan ishlar hammasini Xudo xolosi 50-60% har doim aytganimdek ko'rsatib boramiz. Bu ham qiziqishatda baribir. Shunaqa, shunaqa. Qiziqda aka. Bemalol. Endi aka, doim aytamanki, bitta narxi to'xtab qoladigan narsa emas-da. Kelin chaqirsa, libo'y tomonlama. Kelin tomon bo'lamiz-da. Biz ham kelinni zakasini olish xohlaymiz-da. Kelinga borki imkoniyatlariga qarab turib, har xil narxlarda chiqarib beraveramiz. Lekin o'shundan libboy navis qilamiz, tom qilamiz, javobgarligini olamiz bo'ynimizga. Hammasiga. Sifatiga 100% javob beramiz, aka. Qor, yomg'ir, shamol libboyga. Ha, bemalol. Aka aytibman, mobodo aka shamol, pomolda ketib qoladigan bo'lsa, qorni bosib qoladigan bo'lsa, boshqatdan qilib beramiz deb. Buni aka? Gap yo'q. Qidirib yuraman degan narsa bo'lmasin, qilib ber. Bekarga buncha narsani biz shuncha pulga qilamiz deyapmizmi? 5-10 milliondan kelinlar qochmasa, kerakli joyga beradigan uborlarini yaxshigina materiallardan berib bitiramiz aka. Xudo xolasa. Bekardan bekarga emas bu gaplar akalar. 20 yildan beri mana shu sohada yuribdi bu akamiz. Va bormagan joylari, bormagan to'chkalari qolmabdi O'zbekiston bo'yicha ham. Xudo xolasa mana yaqinda aytdilar Qirg'izistonga borib keldik. Hozir Samarqandda, Toshkentda, Andijonda bu aka bilan mana O'zbekistonga kelib chiqsa kerak aziz. Xudo xolasa. Xullas akalar yaxshi usta. Sifatli ish qiladi, arzonga tushadi, brigadaga gap bo'lishi mumkin emas. Bu aytilayotgan narxlar material, usta haqqi hammasi ichida bo'lib ketadi. Mana shu proyektini ham o'zlari kelib, chizib, mana shunaqa qilamiz. Mana variant sal qimmatroq, mana sal arzonroq deb sizlarga atidot to'liq ma'lumotni berishadi. Xo'p, chim stadion ochaymi deb yurganlar uchun ochsa yaxshi biznes. Joy, qaynoq joyda bo'ladigan bo'lsa, misol uchun har kuni 5 soat, 6 soatdan o'yin bo'lib turadigan bo'lsa, hozir qancha? 80 mingmi soati? 100 ming atrofida. Endi agar qishki sezon kelib oladigan bo'lsa, aka. Qishda dahshat bo'ladi. Qish sezon deb bilmayman. Aka, hozir masalan, mana shu stadionni qo'ygandan keyin aka, bu pul topar stadionda, aka. Ha, turaveradi. Akalar, pulni bor, bizga berib qo'ydim deb o'ylamanglar, aka. Pulinglar mana shu aka har doim aytgandek katta qilib qurib beramiz. Pulni pul topadi, aka. Shunday. Bu ham pul topadi, ham turgan sari bu yerda narxi oshib boraveradi. Ko'chmas mulk yildan yilga narxi divayno oshib ketyapti akalar. Shunaqa. Bo'sh joylaring bormi? Stadionmi, navesmi, skladmi, angarmi quringlar.
یا وزن یکی دست لی و آرنده گه بی راست لی نرخ آش بکین پلاس اکیمی تاب کلارو پول دو پول تاب کرده پلاس نشیت که چیکار کرده بیت داد دوست لایک سلام لاست لی سلام ات براست لی بندن کینگی ویدیو لاده یه نیم مش تام گل آقادر چرا ایله ویدیو لاده یا خوب جونه که از بلند برگه تایلسکو حرکت کلارو سلام.